Hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Abdulaziz va biz Haval izidan degan loyihadamiz. Demak, loyihamiz nimadan iborat? Biz birinchi bo'lib o'zimiz uchun yangi yo'nalishlarni kashf qilamiz va aynan siz bizni ortimizdan bu yo'nalish orqali borib O'zbekistonning chiroyli manzaralarini o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Va savolimiz nimadan iborat? Demak, biz bosib o'tgan yo'limiz aynan bu yo'nalish, bu go'zallik arziydimi yoki yo'qmi? Biz aynan shu loyihada siz bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Va bizning bugungi yo'nalishimiz ayni damda start, Ohangaronga chiqish, Belovutsoy burilishi, Belovutsoyga demak uchinchisi Toshtov adirlariga ko'tarilish, Belovutsoy orqali o'tuvchi yo'nalish va yakuniy qismimiz aynan 200 yillik tarixga ega joy. Demak, bu joyimiz aynan Toshkentdan 90 kilometrda joylashgan. Gap masofada emas, gap bu yo'lni chiroyli tarzda bosib o'tishda. Va yana bir ma'lumot, biz har bir yo'nalishga chiqqanimizda o'zimizdan sizga esdalik sovg'a qoldirib ketyapmiz. Izimizdan chiqqan inson bu esdalik sovg'amizni topadi. Instagram Haval O'zbekistonda bizni atmetka qiladi va umumiy 5 ta esdalik sovg'amizni yiqqan inson oxirgi yo'nalishda biz bilan birgalikda yo'nalishga chiqadi. Bizning maqsadimiz bu yo'nalishni bosib o'tish va bu yo'nalish bosib o'tish arziydimi yoki yo'qmi, uni siz bilan birgalikda sinab ko'ramiz. Qani, ketdik. Demak, bizning yo'nalishimizda omadimiz kelib, biz mana bunday chiroyli manzarani ham uchratib qoldik va eng qiziqarlisi bu Toshkent shahrimizdan juda ham yaqin. Krasnogorsk 50-yillarda konchilar uchun qurilgan shaharcha, umumiy aholisi 15 mingta va Toshkentdan bor yo'g'i 50 kilometrda joylashgan. Bu manzaralarda, bu ko'klamzorlarda vaqt go'yo to'xtab qolgandek bo'ladi. Demak, aynan bu yerda asfalt tugaydi va bundan buyog'iga siz faqatgina o'z ulovingizga ishonishingiz mumkin. Ulovimiz o'zini tutishi o'sha va biz hozir suvga yaqinlashyapmiz. Oy, suvdan zo'r o'tdi. Asfalt tugagandan keyin bu yog'iga siz faqatgina ulovingizga ishonasiz va bu ulovimiz har bir shartlarimizni maksimal darajada zo'r bajarib beryapti. Yo'limizga qaramasdan, tepalik, pastlikka, suvlarga qaramasdan avtomobilimiz o'zini tutishi juda ham zo'r.
Demak, biz yo'nalishimizni balandliklarini zabt etishni allaqachon boshlaganmiz va aynan Karvonsaroygacha chamasi bir 8 kilometr qoldi. Mana bu yana bir balandligimiz. Bu yo'nalishimizning 3-esdalik sovg'asi. Karvonsaroy yoki Rabat taxminan 19-asrda qurilgan bo'lib, ko'p holatda aynan sayyohlar dam olishi uchun joy bo'lgan. Demak, umumiy kompleksimizga asosiy bino, yon atroflarida binolarimiz va 5 ta xonamiz aynan hujur sayyohlar uchun xonalar bo'lgan. Umumiy fasadimizda 5 ta arka, ya'ni 5 ta kirib chiqish bo'lgan va asosiysi aynan shu shaharga kirib va chiqish uchun ishlagan. Keyinchalik qisman bu shahrimiz buzilishni boshlagan va birinchi o'rinda ovqat tayyorlanish xonalari, umumiy katta kiradigan eshigimiz va aynan 20-asrning o'rtalarida umumiy shahar ham buzilib ketgan. On 17-18 asrlarda Toshkent-Farg'ona savdo yo'lida blok ustiga qurilgan suv ombori Sardoba. Biz aynan shu yerda turibmiz va bu tarixiy obidamiz Qo'qon xonligi davrida qurilgan va hozirgi kunda bu tarixiy obida 200 yilga to'ldi. Bizning ko'zni ostimizda hozir haqiqiy tarix. Bu sayohatimizning yakuniy 5-esdalik sovg'asi. Biz ancha yo'l bosdik va baralla ayta olamizki, Haval avtomobilimiz bu yo'nalishni munosib bosib o'tdi. Yo'limizda har xil adirlar, ko'klamzorlar, chiroyli manzaralar va yakuniy bu tarixiy obida. Umumiy qilib aytganda, bu nafaqat off-road, bu rolikimiz, bu chiqishimiz aynan biz to'g'rimizda bo'ldi va bizni izimizdan borgan insonlar albatta bu masofamizni maza qilib bosib o'tishadi. Umumiy Toshkentdan 70 kilometr va undan 25 kilometr haqiqiy matonat. Demak, bizni kanalimizga obuna bo'ling va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Haval izidan!